dunyoda 8 mo'jiza borligiga ishonamiz. Lekin aslida aynan qaysilar haqiqiy mo'jizalar ekanini bilasizmi? Bilmasligingiz aniq. Men sizga bugun aytmoqchi bo'lganlarim asl mo'jizalardir. Piramida va hakazolar esa aslida inson tomonidan bunyod etilgandir. Haqiqiy hayotimizdagi mo'jizalar esa quyidagilardir. Eshityapmiz. Bir zumga eshitmay qolishni tasavvur qilib ko'ringa. Buni oldida manaman degan meditsina ham ojiz bo'lib qoladi. Ko'ryapmiz. Inson ko'zi 296 megapiksel ko'rishga qodir ekan. Ko'zlaringizni bir zumga yumib, zulmatga cho'mib ko'ringchi. Bir umr shunday yurishni tasavvur qila olasizmi? His qilyapmiz. Ushlagan narsalaringizni his qilishga, hidlarni his qilishga qodirsiz. Dunyoni bemaza, shakilsiz his qilib ko'ringchi. Gapiryapmiz. Kimdir sizga gapiryapti-yu, siz javob qaytara olmay, fikrlaringizni ayta olmay, qanday yashashingizni tasavvur qilib ko'ring. Fikrlayapmiz. Insonning hayvondan farqi aynan shunda ekanini unutmang. Shuning uchun fikrlash qobiliyatimizni, ongimizni yaxshiliklarga sarflashimiz kerak. Xursand bo'lamiz. Baxtsiz, quvonchsiz, g'am-qayg'uda bir umr yashashga sabr bardoshingiz yetarmidi? Mehr-muhabbat. Hayotda mehr olmay, mehr bermay tosh yurak bo'lib yashashdan ne ma'no? Zero gul ham mehr bilan sug'orilgandagina unib o'sadi. Ota-onalik baxti. Ayolning vujudida qoq yuragining tagida mitti yurakcha urib, 9 oy davomida shakllanib, mitti odamcha holiga kelib, dunyo yuzini ko'radi. Ne azob-uqubatlarda dunyoga keltirgan ona chaqaloqning birgina yig'isini eshitib, cheksiz quvonadi. Katta bo'lguncha jonini beradi. Azoblarni ichiga yutadi. Farzandining birgina tabassumiga dunyolarni almashadi. Onalik mo'jiza bo'lmay nima axir? Mana sizga haqiqiy mo'jizalar. Mo'jizalaringizdan faqat va faqat yaxshilik yo'lida foydalanishingizni tilab qolaman.